بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. عقيدة الواسطية كتابدان انتمي رحمة الله سبحانه. قوله ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. İzzet, yani azizlik Allah üçündür. Ve Resulü üçün ve müminler üçündür. Allah'ını bir de aziz sıfatı hakkında yapırlayabildi. Ve lillahi l-izzetu ve li rasulihi ve lil mu'minin. Ve kavluhu an iblis, huddu şunu deyip bana. İblis hakkında hem Allah etken, İblis Allah'a kasam içip, izzetine kasam, ulanın hammasını yoldan uğraman degen. Mana bu yerda ham iblis Allohga azizlik sifatini isbot qilgan. İzzat. Ya'ni azizlik degani quvvat bilan turuvchi zot degani, boshqaga muhtoj bo'lmaydigan, o'zida bir boshqaga ehtiyoji tushmaydigan bir zot degani, ya'ni. İzzatinga qasam deb shayton o'shanda ham Allohning izzatini mana e'tirof etgan, ya'ni. Sharh. Ammo qawluhu walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin degani bu oyat, ya'ni azizlik Allohniki va rasuli uchun va mu'minlar uchun deganda bu oyat kim haqida tushgan? Abdulloh ibn Ubay ibn Salul haqida tushgan. Bu munofiqlarning boshlig'i. Ba'zi g'azovatlarda qasam ichgan o'qot aqsam. Albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni u kishini ham ashoblarini ham Madinadan chiqarib yuboraman. La yukhrijanna Rasululloh degan. O'zicha shunaqa degan. Rasulullohni chiqarib yuborishligiga qasam ichgan Madinadan. Ya'ni haligi bir gaplarni eshitib qolgan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul muhojirlar bilan ansorlar o'rtasida gap qochadi. Shunda ansorlarga muhojirlar bir gapirib yuboradi. Ranjitib qo'yadi ansorlarni. Shunda bu Abdulloh ibn Ubay Salulga gap yetib borgan paytda aytishadiki, hali bular o'zi kecha kelib olib, bizni endi ansorlarda endi bu ham madinalik bo'ladi-da. Bizni endi bu hali urushadigan bo'lib qoldimi deydi. Haligi maqolda aytadi, "Sen men kalbaki akuluk" deydi. It semirsa egasini qopadi deydi. Shunaqa deydi. Ya'ni biz o'zimiz ularni boqib yurgandik, ularga boshpana berib yurgandik, endi bizga bular tanaqlaydigan bo'lib qoldimi deydi. Shundan keyin aytadiki, agar Madinaga qaytsam, hammasini chiqarib yuboraman bularni deydi. O'zicha endi bu Rasululloh kelishdan oldin haqiqatdan ham boshlig'idmi Madinada? Shuning uchun shunaqa deydi. Ba'zi g'azovatlarda shunaqa qilib qasam ichgandi qisqasi, Rasulullohni chiqarib yuboraman borsam deb. Shuni ham ashoblarini ham Madinadan chiqarib yuboraman degan. Shunda Allohning mana shu so'zi tushdi. Yaqulun, ular aytishardi. La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'z minha al-adhal. Agar Madinaga qaytsak, aziz u Madinadan xorni chiqarib yuboradi deb o'zicha qasam ichardi u. Ya'ni aziz deb o'zini aytayapti. Abdulloh bo'y. Xor deb Rasulullohni aytayapti, ya'ni. O'shani chiqarib yuboraman deb. Aziz deb qabbahahulloh o'zi va ashoblarini nazarda tutyapti. Mana azil deb esa xor deb Rasul sollallohu alayhi vasallamni va u kishi bilan birga bo'lgan mu'minlarni qasd qilyapti mana. Alloh azza va jalla unga rad qildi mana so'z bilan. Valillahil izzatu dedi-da shunda. Kim aziz ekan? U Alloh aziz aslida dedi. U o'zini aziz dedi-yu. U azizlik Allohniki aslida. Va rasulininki va mu'minlarniki. Uni munofiqlar tushunmaydi dedi. Lekin munofiqin munofiqlar tushunmaydi. Shuning uchun ham hozirgi zamonda ham ko'pda bunaqa odamlar, ya'ni haligi kofirlarda bir aziz deb o'ylaydigan odamlarda yoki shularda izidan yurgan odamnigina bir izzat topadi deb o'ylaydigan odamlar, ya'ni yoki shularda mana hajidan yurgan odam, shularda bir uslubini tutgan odam shugina bir izzat topadi deb o'ylashadi. Hamma narsada, hattoki masalan ilm sohasida ham, jang sohasida ham, ilm olish bosqichida ham masalan qarasangiz haligi kofirlardan o'rnak olayotadi. Yoki jangda ham qarasangiz kofirlardan o'rnak olaman deydida, ya'ni o'sha izzatni o'shalarda deb o'ylaydi. Shuni Alloh inkor qildiki, bu azizlik Allohniki va rasulininki va mu'minlarniki, buni kim tushunmaydi desa munofiqlar tushunmaydi, ya'ni. Wal izzatu sifatun asbataha lillahi asbataha Allohu azza va jalla li nafsihi. Azizlik sifatini Alloh o'z nafsiga isbot qilyapti mana. Alloh aytdi, u zot aziz, hakim dedi. Yuqorida aytdik-ku, doim o'sha ikki sifat birga keladi odatda. Masalan, aziz desa
Endi aziz degandagidan chiqadiki, hozirgi vaqtda masalan ba'zi aziz deb o'ylaganlar o'zlarini zulm qilvoradi odamlarga. Ya'ni izzat nafsi tutib odamlarga kibr qilvoradi. Shuning uchun Allohning izzatiga doim hikmat qo'shilib keladi. Aziz azizligi albatta hikmat bilan bo'ladi. Azizul Hakim degan. Va qala va kana Allohu qawiyyan aziza. Alloh quvvatli azizdir dedi. Hop, Alloh bu bilan qasam ichdi mana. Azizlik sifati bilan. Hadisda keladi, shafoat to'g'risidagi hadisda Alloh azza va jalla so'zi hadis qudsi. Va izzati va kibriyai va azamati. Alloh qasam ichadi, izzatimga qasam, kibriyoyimga qasam, azamatimga qasam. Jahannamdan la ilaha illalloh degan odamlarni chiqaraman deydi. Mana bu yerda ham Alloh o'shanda qiyomatda izzatiga qasam ichadi, ya'ni. Va iblis haqida ham Alloh xabar qildi, iblis aytgandi. İzzetinge kasem bunlar da hemen yolda uğraman digendi. Adamlardı. Şeytan şuna kasem içken bana. Şeytan bulsa hem Allah'ın sıfatı bulan kasem içken de. İzzetinge kasem deyip. Hemen onlar da yolda uğraman digen. İlla bandelerin. Yani has bandeler. Onlardan muhlasin. Yani Allah'u ihlas koygen bandelerdi. Yani yolda uğramayın ben digen. Demek hemen yolda uğraman digen bilen şeytan ama uzun azalda bir yurda bilgen Allah'a koygen bandelerdi yolda uğramaydı. Yani ben şu delilde Allah'ın iradesi hemen iradeden üstünlüğü gibi. Bu masam şeytan bari kuvveti bile hareket kıladı kıyamet geçe. Bütün insaniyet ilacı bari çe köpura kısmını cehennemi kılışke hareket kıladı. Şeytanın vazifesi şu. Şunu şunu var işgeri. İlacı bari çe köpura adamını cehennemi kılış. Şeytanın vazifesi. Şimdi cehennemi edigen diyem hareket çıkmayı edigen cehennemi kılış. Shuning uchun ham shayton odamlarni masalan o'g'irlik, zinodan ko'ra kerak bo'lsa ko'proq shirk kufr ishlariga undaydi. Kerak bo'lsa-da, lekin nimaga o'g'irlik, zino ko'p bo'ladi unda desangiz, chunki unga nafs ham qo'shiladi. Nafs xohishi ham. Lekin bu shirk, kufr masalalariga faqat shaytonning vasvasasi bor. Fitrat esa o'zi unga qarshi. Shirkka, kufrga qarshi. Shuning uchun ham baribir odamlarning ichida haligi nafs xohlaydigan gunohlar ko'payaveradi-da, shirk kufr ham ko'p albatta. Lekin aynan odamlar bunday qaraganda hali katta gunoh deb o'ylaydigan narsa nima? Odatda bu zinolar, o'g'riliklar shuni katta gunoh deb o'ylaydi. Unaqangi hali shirkda odamlar beparvo qoladi. Hop. Muxlasin degani aytgandik, muxlisin bor, muxlasin bor, ya'ni. Bu muxlasin Alloh tomonidan ixlos qo'yilgan bandalar, Alloh ularni ya'ni saqlab qo'yadi shayton nayrangidan. وفي صحيح البخاري وغيره عن أبي هريرة رضي الله عنه بينما أيوب عليه السلام يغتسل عريانا خر عليه جراد من ذهب أيوب عليه السلام يلانغات شمليات كندا وكشنو استودان تلدان بوغان چكرت كالر يوغد خر يعني يقلب شو توكل استودان جراد من ذهب چكرت تلدان بوغان چكرت كالر Şunu. Yani Allah tomonidan mukofot bo'lgan. Allah o'kishining ahlini, molini olib imtihon qildi. Shuning uchun Allah endi o'kish kasalliklari tuzalgandan keyin, imtihondan keyin Allah o'kishiga bir mukofot bergan. Tilladan chigirtka yog'dirgan ustidan mana. Shunda o'kish haligini kiyimiga yig'a boshladi. Fajar yahsi fisobi chigirtkalari tillada endi. Shunda Robbi nido qildi. Ey Ayyub Alam akun agnaytuka amma tara. Bu sen ko'rib turgan narsalardan seni men bir hojat qilmaganmidim dedi. Ya'ni Ayub alayhissalom bunaqa narsaga rag'bati yo'q edi-ku. Shuni boy berib ham sabr qildi-yu. Nimaga endi u yana bu to'dalab qolding deganda? Shunda u kishi aytganki, to'g'ri bir hojat qilgan, lekin izzatingga qasam men barakangdan bir hojat emasman degan. Shuning uchun Ibn Qayyim rahimulloh so'zlari bor-da, ya'ni mol dunyo qo'lingda qancha ko'p bo'lsa ham zarar qilmaydi degan. Agar qalbingda bo'lmasa, lekin agar shu qalbingda bo'lsa, qo'yingda ish bo'lmasa ham zarar senga degan. Mana bu yerda ham xuddi shundayda Ayub alayhissalom qalbida yo'q, bala deyapti-yu. Qalbimda yo'q bu qiziqish, jamlash, to'dalash degan narsa. Lekin qo'lda, ya'ni Alloh o'zi yo'qdan bersa olaveradi. Baraka deyiladi ya'ni. La ginali an barakat degan. Buni alomati shundaki, ya'ni hamma ham aytaveradi qalbimda emas, qo'limda deb mol dunyoni. Yani, alomati nimada? Shu ko'paysa xursand bo'lmaydi, kamaysa xafa bo'lmaydi. Alomati shunda. Mol dunyo qalbda bo'lmasligining alomati. Ko'paysa inson zo'r bo'lyapti deb o'zini yo'qotaversa, kamaysa endi siqilib ketaversa, bu qayerda degani? Mol dunyo qalbda degani. Agar yo'q u unday bo'lmasa, bu qo'lda degan demak mana. Faqat ja'a fi hadisi du'a. Duo hadisida kelgan mana.
Xo'p, bu yerda hozir biz bobga tegishli joyi izzatingga qasam dedi-yu Ayyub alayhissalom. Shu joy uchun keltiryapti. Allohni izzat sifati, demak bu qadimdan mana isbot qilib kelingan sifat bu. Va duo hadisida kelgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam og'irg'i bor kishiga duo o'rgatganlar. Allamahu nabiy liman kana bihi waja'. Waja' nima degani? Og'riq. Og'rig'i bor odam bir duo qilish kerak, mana duo. Ana shu duoni o'rgatganlar, shunda ham izzat sifati kelgan mana. A'uzu bi izzatillahi va qudratihi min sharri ma ajidu va uhaziru. Allohning izzati, qudrati bilan panoh tilayman deysiz. Biz o'z og'risa. Allohning izzati bilan qudrati bilan panoh tilayman, men topayotgan, yuliqayotgan narsalarimning yomonligidan deysiz. Og'rig'mi u, nima bo'lsa ham, shuncha kirib ketadi, ya'ni. Hadis bu mana İmam Müslim'de ki yani hadis ve İmam Müslim bab acırtken eken babu istihbabi vab'i yedihi ala mevzi'il alem ma'ad dua. Şu duanı okuşta ağrıyatken cayıge kulunu koyup okuşaki müstahap digen. Sen çiz ağrı yaptı. Kulunu koyası da şu cayıge duanı okuyuz. Peki ayağız ağrı yaptı. Şunu koyası da şu duanı okuyuz. Auzu bi izzetillahi ve kudretihi min şerri ma acidu ve uhaziru digen. Hop. İzzet demek o'zi nima ma'noda keladi desa, aytayaptiki, al-izzatu ta'ti bi ma'nal g'alabati wal qahr. G'olib bo'lish, ustun chiqish, qahr degani. Shu ma'nolarda keladi izzat degani. Azza ya'uzu fe'lidan olingan. Muzorisi zammali bo'ladi, deyapdi. Azza ya'izu masta, ya'ni nima? Azza ya'uzu bo'ladi. Azzahu desa nima? G'olib kelish degan ma'no bildiradi, deyapdi. Demak, Alloh aziz desa hammadan g'olib degani. Ustun hammadan. Va gohda quvvat va salobat ma'nosida ham keladi izzat deyapti. Salobat ya'ni qattiqlik degan, puxtalik degan ma'noda. Lekin agar o'shanaqanga quvvatlik, puxtalik ma'nosida kelsa, azza ya azzu fe'lidan bo'lar ekan. Qaysi bobdan kelishiga qarab bu izzat kalimasi ma'nosi o'zgaryapti-da. Agar fa'ala yaf'ulu bobidan kelsa, azza ya azzu bo'lib. Nima ma'noda keladi deyapti? Bu g'olib, nima? G'oliblik ma'nosida keladi deyapti. Agar fa'ala yaf'alu bobida kelsa azza ya'azzu bo'lib. Nima ma'nosida keladi? Qahr nima va salobat ma'nosida, quvvat, salobat ma'nosida keladi. Va ta'ti bi ma'na uluvil qadri val imtina anil a'da. Gohdan shu ma'noda keladi. Qadri oliy degan ma'noda, aziz degani. Masalan, haligi munofiq o'zini aziz deganda shuni nazarda tutgandi-da, ya'ni nimasi oliy? O'zini qadrini oliy deb nazarda tutgandi, ya'ni ana shu qadri oliyligi va dushmanlardan himoyalana olishligi. Imtina anil a'da degani dushmandan himoyalana olish. Shunaqa ma'noda ham keladi. Bu azza ya'izu bobidan kelar keyin. Fa'liya fe'li bobidan. Kasra bilan. Demak, qarang mana 3 xil bobda kelishiga qarab 3 xil ma'no chiqaryapti. Bitta fe'l ya'ni. Mana bu ma'nolar hammasi Allohga sobit. Xohlaganingizni aytsangiz ham sobit Alloh taologa. Xo'p, albatta, lekin o'rtasida bog'liqlik bo'ladi. Masalan, 3 bobda hozir 3 xil ma'noda kelgani bilan, masalan, 1-chi bobda fa'ala yaf'ulu bobida g'oliblik ma'nosida kelyapti. 2-chi bobda fa'ala yaf'alu bobida quvvat ma'nosida kelyapti. 3-uncisida qadri oliy degan ma'noda kelyapti. Uchala ma'no o'rtasida albatta bog'liqlik bor. Masalan, qadri oliyligi quvvatliligiga dalolat qiladi. Quvvatliligi g'olibligiga dalolat qiladi. Ya'ni bu bog'liqlik bo'ladi-da, albatta mutlaqo bir-biriga teskari emas bular, ya'ni uch xil ma'no degani bir-biriga bog'liq ma'nolar. Qawluhu tabaraka ismu robbika zil jalali val ikrom. Jalolat va karam egasi bo'lgan Robbingiz ismi barakotlikdir. Mana bu yerda Alloh taologa jalolat va karamlik isbot qilinyapti. Jalolat degani buyuklik. Alloh azza va jalla deysiz-ku. Aziz va buyuk degan ma'noni beradi. Jalolat shu. Ikrom endi karam degan. Karam degani saxovatlik degan. Alloh taolo saxovatlik. Ya'ni ikrom saxovatlilik va jalolat egasi bo'lgan Robbingiz ismi barakotlikdir. Allohning endi ismi barakotlik deganda zoti barakotli emas degan ma'no chiqmaydi. Endi chunki ismiki barakotlik bo'lsa, endi zoti qanday barakasiz bo'ladi? Masalan, hozir ism o'zi nom aslida qurg'i, ya'ni o'sha ism shunday barakotli. Endi Allohning ismini barakasini his qilmoqchi bo'lsangiz, biz mana Imom Buxoriyda o'tdik-ku. Imom Buxoriy shunda ko'p boblar yozdi. Allohning ismini barakasini his qilmoqchi bo'lsangiz, bismillah deb so'ygan hayvoningiz mana halol. Bismillah deb so'ymaganingiz nima? Bir qop axlat harom. Ya'ni Allohning ismini barakasida
Bismillah deb itni qo'yib yuborsangiz, ushlab kelgani halol bo'lyapti. Bismillah demasdan qo'yib yuborsangiz harom bo'lyapti. Ya'ni Alloh ismini barakasini shunaqangi narsalarda ham his qilasiz. Bismillah desangiz masalan, taomingizga baraka kirishligi, uyqudan uyg'onib bismillah desangiz, shayton tugunlari yechilishligi va hokazo, ya'ni Alloh ismi barakotlik. Allohning ismi barakotlik ya'ni. Hop, ammo qavluhu ta'ala tabaraka ismu robbika zil jalali val ikrom deyapti. Bu yerda baraka ma'nosida kelyapti. Yaxshiligi va davomiy ko'p degan ma'noda. Tabarok nimadan olingan demoqchi? Barakadan olingan. Yaxshiligi ko'p Alloh ismidan. Barakasi ko'p degan ma'no. Va qavluhu zil jalal. Jalolat egasi deyapti. Ya'ni zi sohib deganida azamat jalolat egasi bo'lgan subhanahu taolo undan da jalolatlik buyuk narsa yo'q degan. Ikrom esa karamlik zot degani, noloyiq narsalardan karamlik. Ya'ni ikromning ikki ma'nosi bor-da, lozim ma'nosi bor, mutaaddi ma'nosi bor. Lozim ma'nosi shuki, noloyiq narsalardan karamlik, ya'ni yuqori. Masalan, noloyiq ishlardan. Bir odamni masalan karamli desangiz, ikki xil tushunishingiz mumkin-da bu odamni ham. Birinchisi, o'zi noloyiq ishlardan, bo'lmag'i tutruqsiz ishlardan o'zini iffatini saqlaydigan odam ham karamlik deyiladi. Boshqaga bir yaxshilik yetkazadigan odam ham nima deyiladi? Karamlik deyiladi. Alloh taologa ham aytayaptiki, birinchisi shu, allazi yakrom amma la yaliq bihi deyapti. Ya'ni o'ziga noloyiq narsalardan karamli zot. Va qiyil ba'zilar aytganki, bandalariga karam qiladi, solih bandalariga karomat beradi. Dunyoda xilma-xil ne'matlar beradi degan ma'noda. Allohu a'lam. Va qavluhu fa'buduhu wastabir li'ibadatihi. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ya'ni Allohning so'zi kelyapti. Fa'buduhu bas o'zotga ibodat qiling. Banda bo'ling ya'ni. Va ibodatda bardavom bo'ling. Wastabir li'ibadatihi. Ya'ni bu ma'no ko'pchilikka unut bo'lgan ma'nolardan da odamlar masalan bir yo'lga kirganda o'sha yo'lda keyin turibmanmi yo'qmi hali ham deb o'ylab ko'rmaydi. Ya'ni bardavomlik qiyin narsa-da bu. Odamlar kirib olishni o'ylaydi, xolos kirib olgandan keyin go'yoki YouTube uniki deb o'ylaydi. Shuning uchun mana jannatiyligi bashorat berilgan sahobalarga mana Ibn Abbos shunaqa sahobalar aslida. Aniq u jannatiyligi. Shu sahobalarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning vafotidan keyin sizlarga da jannatiylik bashorat berilgan bo'lsa deb. Nimaga bunchalik qattiq ibodat qilasizlar? Nimaga qattiq Allohdan bunday yig'lab? Ibn Abbos radhiyallohu anhu oxir o'limidan oldin aytgan gapi bor. Istaymanki degan, dunyoda qilgan ishim tengma-teng bo'lsa degan. Ya'ni shu darajada qo'rqqan ya'ni. Qancha yaxshiliklar qildi aslida. Istaymanki dunyoda qilgan ishim tengma-teng bo'lsa degani, ya'ni hech bo'lmaganda yaxshiliklarim yomonligimga teng bo'lsa ham qaniydi degan. Hech bo'lmasam. Ha, shunda u kishiga aytilganda, "A sizga jannatiylik bashorat berilgan, shunaqangi insonlarda nimaga bunday deysiz?" desa aytganki, "A chunki bizga jannatiyligi bashorat berilgan qachon edi?" degan. "A biz undan keyin qancha ishlar qilardik?" degan. Ehtimol bu bir shartga bog'langan bo'lishi mumkin-ku degan. Ya'ni masalan, Ibn Abbos jannatiy agar shu ko'rinishda ketsa degan ma'no bilan aytilgan bo'lsa-chi degan. "A biz qancha ishlar qilardik Rasulullohdan keyin?" degan. Ana shunaqa yashaganda sahobalar doim ya'ni. "A jannatiyligi bashorat berilgan bo'lsa ham bir shartga bog'langan bo'lishi mumkin-ku." "A shuning uchun aytganki, qo'rqamiz" degan. Agarchi Rasululloh aytib ketgan bo'lsa ham. Shuning uchun vastobir la ibadatih degan mana. Ibodatida sabr bilan davomli bo'ling degan. Sabora bilan istobaroning o'rtasida farq shunda-da. Sabora sabr qil deydi-yu, istobaro bardavom bo'l degan. Vastobir ibadatih deyapti mana. Hal ta'lamu lahu samiyya? Unga biror nomdosh bilurmisiz deyapti. Siz sami nid kufu o'tdi-ku ularni. La nidda lahu va la samiyya lahu va la kufu lahu deb. Nomdoshi yo'q, unga zid chiquvchi yo'q, unga barobar keluvchi yo'q degan ma'nolarda. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, birov unga teng bo'lmagan. Demak, bu boblarda hozir Alloh taologa sami, kufu, nid yo'qligi isbot qilinyapti. Ya'ni nomida ham tengdoshi yo'q, qadrida ham tengdoshi yo'q, unga zid chiquvchi raqib ham yo'q degan ma'nolar. Va qawluhu fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Bilib turgan hollaringda Allohga bir narsalarni teng qilmanglar. Bu yerda nima isbot qilinyapti mana? Nid. Nid nima dedik? Raqib bo'lib teng bo'luvchi. Sami, kufu, nid isbot qilindi-da hozir. Ya'ni nima qilindi? Shularda yo'qligi isbot qilindi. Salbiy sifat deyiladi-da bular hozir. Salbiy sifat nima degani? Ya'ni inkor qilib Alloh taologa bir sifat berish. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ
Bu ham shu ma'no. Odamlardan ba'zilari Allohni qo'yib bir tenglar qilishadi. Allohni yaxshi ko'rgandek ularni yaxshi ko'rishadi degan. Va qawluhu va qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Ayting alhamdulillah. Allohga hamd bo'lsin. U zotki farzand tutmagan va biror sherigi yo'q mulkida. Va uning xorligidan bir valisi ham yo'q. Ya'ni birovga muhtoj bo'lib bir valiga muhtoj emas deganida. Inson valiga muhtoj bo'ladi, valiga boshiga balo kelgan paytlarda yordamchi bo'ladi. Olam yakullahu vali, Allohning unaqangi valisi yo'q. Shuning uchun ham aslida masalan Allohning avliyolari deymiz-ku, valilari deymiz-ku, Alloh valiyullazina. Bu yerda hozir ana shu vali yo'q deganda mutlaqo Alloh hech kimni do'st tutmaydi degan ma'no chiqib qolmasligi uchun olam yakullahu valiyun minaz-zulni qo'shib qo'yapti. Ya'ni Allohning valilari bor. Valilari degan do'stlari. Lekin u muhtojlik sababdan emas deganida. Masalan, inson do'st tutsa birovni muhtojlikdan tutadi gohida. Yo'q, Allohniki unday emas. Alloh birovni do'st tutsa unga muhtoj degani emas. Mina zul va kabbirhu takbira degan. Hop. Yusabbihu lillahi ma fis samawati va ma fil ardi lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodir. Allohga samovatlardagi barcha narsalar, yerlardagi barcha narsalar tasbih aytadi. Lahul mulku va lahul hamdu. Mulk uniki va hamd ham unikidir va u hamma narsaga qodirdir. Va qawluhu tabarakallazi nazzala al-furqona ala abdihi liyakuna lil-alamin nazira. Alloh taborak zotki bandasiga furqon tushirdi. Furqon Qur'on. Ya'ni haq bilan botilni ajratuvchi kitob degani. Butun olamlarga ogohlantiruvchi bo'lishligi uchun kitob tushirdi. Allazi lahu mulku as-samawati wal-ardi wa lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Alloh shunday zotki samovatlar yerning mulki unikidir. Farzand tutmagan, mulkida sherigi ham bo'lmagan, hamma narsani yaratib o'lchab qo'ygan zot. Mana bu yerda ham Alloh taologa hali shirik yo'qligi, kufu, nit hammasi shu ma'nolarni isbot qilyapti oyatlarida. Tengi yo'q, ziddi yo'q, raqibi yo'q degan ma'nolar. Va qawluhu mattakhadallohu min waladin va ma kana ma'ahu min ilahin. Alloh biror farzand tutmagan va u bilan birga biror iloh ham bo'lmagan. Idan degani agar unday bo'lganda edi. Ya'ni idza kana kama yaqulun deganida. Agar ular aytganchalik bo'lsa, ya'ni Alloh farzand tutsa, do'sti bo'lsa, haligi sherigi. Agar ular aytganchalik yoki raqibi bo'lsa, Alloh taoloni nima bo'lardi? La zahaba kullu ilahin bima xalaq. Hamma iloh o'zi yaratgan narsasiga qarab o'sha olib ketib qolardi. Ya'ni hamma ilohlar o'rtasida raqobat boshlanardi degan. Agar iloh ko'p bo'lganda. Masalan, bitta iloh quyoshni yaratgan. Bitta iloh oyni yaratgan. Keyin nima bo'lardi? Agar quyosh chiqsin desa, bitta iloh oy chiqsin deydi. Yoki bitta iloh tunni yaratgan, bitta iloh kunni yaratgan. Bittasi tun chiqsin desa, bittasi kun chiqsin deb turib oladi. Qaysi biri chiqadi keyin? Kimni aytgani bo'ladi? Shuni aytayapti-da. Idan la zahaba kullu ilahin bima xaloq. Hamma iloh yaratgan narsasi bilan ketib qolardi. Wala ala ba'dihum ala ba'd. Ba'zisi ba'ziga ustun bo'lardi. Ya'ni yer bu ilohniki, oy bu ilohniki, osmon bu ilohniki, suv bu ilohniki. Haligilar aytayotgandek, haligi suvda ilohi, tuproqda ilohi, uni ilohi, buni ilohi bo'lganda urushib ketsa, hammasi bir-birini yakson qovurardi-da. Wala ala ba'dihum ala ba'd. Shundan oyatdan ulamolar dalil olganki, shu kalla ko'paydimi tepada, ana shunaqa to'polon boshlanadi. Alloh shu qonunni aytib qo'ydi-da mana. Agar shu kalla ko'paysa tepada, iloji yo'q shunaqa bir-biriga ustun chiqaman deyish to'polon boshlanadi. Wala ala ba'dihum ala ba'z degan mana. Hattoki iloh bo'lganda ham shunaqa bo'lardi, deyapti-da Alloh taolo. Hattoki iloh bo'lsa ham shunaqa bo'lardi, deyapti. Endi bandan qo'yaverasiz deganida endi. Banda kalla ko'paydimi, to'polon aniq bo'ladi degani. Wala ala ba'dihum ala ba'z, subhanallohi amma yasifun degan. Ular bu sifatlayotgan narsalardan Alloh pokdir. Hop, shuning uchun ham endi shariatda mana birdamlikka undalingan doimo o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam
haq bo'lib turib ham tark qilishga undaganlar mana. Ana za'imun bi rabadin bi ana za'imun bi baytin fi rabadil janna liman taraka al-mira wa in kana muhiqqan deganlar. Haqli bo'lsa ham shu talashishni tark qilgan odamga jannatni markazdan bir uyga kafilman deganlar. Shu nizon to'xtatish shunda haqli o'zi masalan. Lekin yo'q men haqqimni dedim to'polon qilmasdan voz kechgan. Ana shunda Rasululloh jannat o'rtasidan bir uyni kafolat beryapti. Demak, hozirgi kunda agar iloh yo'qligini qanday, ya'ni boshqa Allohdan boshqa ilohlar yo'qligini tushunamiz desangiz, mana qarangki, osmonda hech narsa talashib ketgani yo'q. Quyosh bilan oy urushib ketgani yo'q. Suv bilan tuproq urushib ketgani yo'q bir-biri bilan. Hamma narsa nizomda. Endi, xo'p, bir kun saqlab turar nizomni. Masalan, aytishingiz mumkin-da, hozir ham dunyo podshohlari tuproq bir-biri bilan urushmasdan turibdi-ku mana, murosa qilib. Xo'p, bir kun saqlab turar, 2 kun saqlab, 10 yil, 100 yil saqlab turar, 1000 yil. Lekin ko'rgansiz-ku tarixda qachon ikkita katta imperiya bo'lgan bo'lsa bir bilan urushgan. Tinchsiz Rum bilan Fors bir bilan urushgan. Boshqa davlatlar ham bir bilan urushgan. Demak, iloji yo'q, va qachondir bir bilan urush kerak bo'ladi. Endi qarang, tarixdan million yillardan buyon hech qachon bular urushdi degan gap yo'q osmon bilan yer. Bu dalilki, hammasi bu yaratuvchisi bittaligiga, ya'ni. Ana bu aqliy dalilda Alloh taolo Qur'onda undagan aqliy dalillar bilan mana shunaqangi narsalarni isbotlashgan. Lekin qarasak, shu aqliy dalil ham Qur'onda kelyaptimi? Shuni Qur'onda ishora qildimi Alloh? Tamom sam'iy dalil deyiladi shuni ham. Alaykum assalomatlarga. Ya'ni demak, aqliy dalilda ham asosini Alloh Qur'onda isbot qilib qo'ygandan keyin o'zi shu dalil o'zi shu deyiladi. Ajratib o'tishga hojat yo'q edi. Aqliy dalil yoki boshqa dalil deyishga ya'ni. Alimul g'ayb va shahadati fa ta'ala amma yushrikun. Alloh g'ayb va shahodatni biluvchi zotdir. Odamlar shirk keltirayotgan narsalardan oliy zotdir. Mana bu yerda Alloh taologa yana shirkni nafi qilinyapti bu yerda. Ta'ala amma yushrikun. Fala tazribu lillahi al-amsal innalloha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Alloh taologa misollar keltirmanglar. Ya'ni aytdik-ku hali qiyoslar. Qiyosul illa degan narsalar Allohning haqida bo'lmaydi. Qiyosul ijtimoiy degan narsalar ya'ni Allohning haqida manoga o'xshash degan narsa ishlatilmaydi. Faqat qanday qiyos ishlatiladi deydi? Qiyosul avlo ishlatiladi. Ya'ni bu ki mahluqda bo'lsa, Allohda batariq a'lo degan bir kamolot sifatlariga isbot qilinadi. Allohga unaqa narsalarni misol qilmanglar degan. Shu oyat bizga asos bo'ladi Allohning asmo sifatlarini isbot qilishda manoga o'xshab qoladi-ku deyish mumkin emasligiga. Masalan, bitta Allohning sifatini isbot qilmoqchi bo'lsak, qo'li demoqchi bo'lsak, birdan odamning xayoliga qul bo'lsa, odamning quliga o'xshab qoladi-yu degan gap keladi-yu. O'shani ana shu oyat nafi qilyapti. Yo'q, Allohga misol keltirmayapti. Isbotlar, lekin nima? Misol keltirmaydi Alloh taolaga. Fala tadibu lillahi al-amsal. Innalloha ya'lam, Alloh o'zi biladi, sizlar bilmaysizlar degan. Ana demak, ana shunaqangi mujmal iymon bilan biz qutulamiz. Shunaqangi sifatlar borasida. Alloh biladi bu, ya'ni. Qul innama harrama robbiyal fawahisha ma zahara minha va ma batan. Ayting. Robbim fahsh ishlarnigina harom qildi. Ularning oshkora yu maxfiylarini. Ma zahara minha va ma batan. Val ism gunohlarni harom qildi. Endi bu umumda bu hozir masalan fahsh deganda odamlarning ichidagi shunaqangi fahsh sanalgan hamma narsa kirib ketadi shuning ichiga. Oshkora yu maxfiy. So'kinish ham shuning ichiga kirib ketadi kerak bo'lsa. Har qanaqangi shuning ichiga kirib ketadi. Umumda bu hozir. Val ism deganini ichiga ham Rasululloh bir so'zlar sharhlab beradi ism nimaligini. Al ismu mahaka fi sodrik deganlar. Ko'nglingi g'ash bo'lgan narsa nima dedilar? O'sha gunoh dedilar. Va karihta yattali alayhi nas. Odamlar ko'rib qolishini xohlamagan narsang nima dedilar? Gunoh dedilar. Endi buni ichiga hamma umumotlar kirib ketaveradi al ism. Val bag'i. Bag'i degani shu gunohni boshqaga mutaaddi bo'lgan ko'rinishi, boshqaga tajovuz qilish uslubidagi gunoh. Har qanday birovni tajovuz qildizmi, shu ko'ngli og'ritib zulm qilindimi, tamom shunga kirib ketadi. Val ism bi'g'oyril haqq, nohaqdan o'shanga nima qilish, tajovuz qilish ya'ni. Va antushriku billahi ma lam yunazil bihi sultona. Va Allohga o'zi bir dalil tushirmagan narsalarda shirik qilishlaring. Endi bu banda bilan Robbisi o'rtasidagi gunoh, shirk. Allohga tushirmagan narsani shirik qilishliklaring. Va an taqulu ala allohi ma la ta'lamun. Va Alloh haqida bilmaydigan narsalarni gapirishlaringni harom qildi. Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlar, bu oyatdagi gunohlar martabasi pastdan tepaga qarab ketyapti. Birinchisi fahsh, keyin gunoh,
keyin birovga adovat, keyin shirk ko'taryaptimi? Shirkka bor. Keyin nima qo'yildi? Nohaq Allohga gapirish. Alloh haqida o'z bilmagan narsasini gapirish. Mana gapirib yuboraveradi-yu o'zicha bir narsalarni. Alloh haqida bilmay. Masalan, ta'vil ham shunga kiradi-da. Alloh haqida bilmasdan gapirishga kiradi. Masalan, Allohning quli desa, kim huquqi bo'ldi qudrat deyishga? Kim aytdi uni? Yoki ne'mat deyishga? Yoki arshga ko'tariladi desa, ega bo'ladi deyishga. Tushadi desa, amr tushadi deyishga. Mana bular o'zi bilmaydigan qilib gapirayotganligining dalili 20 xil ta'vil qilyapti-yu. Bitta ma'noni bir unday deb ta'vil qiladi, bir bunday deb ta'vil qiladi. Ana shu o'zi bilmaydigan gapini gapiryapti Alloh haqqiga degan. Endi shirkdan ham katta gunoh bormi deysiz mumkin. Aslida eng katta gunoh shirk-ku. Nega hozir bunda shirkdan ham ustunga qo'yapti desa, chunki shirk tomiri bu. Shirkdan katta gunohligining sababi bu ham shirk aslida, faqat shirkning kelib chiqish joyi bo'lganicha shuni undan ham ustun qo'yapti. Shirkning tomiri, ya'ni mushriklar ham nimaga masalan nasroniylar Iso alayhisalomni iloh deb yubordi onasi bilan qo'shib? Alloh haqqiga bilmaydigan gapni gapirib yuborganda. Shuning uchun mana shirkda sababi shunda bo'lyapti. Yoki mushriklar maloikalarni Allohning qizlari deb yubordi. U ham Alloh haqida bilmaydigan gapini gapirganligidan kelib chiqdi mana. Qawluhu fa'buduhu wastabir li'ibadatihi deyapti. Unga ibodat qiling va ibodatida bardavom bo'ling. Mana bu oyat karimalar bir qancha jumla salbiy sifatlarni o'z ichiga olyapti. Salbiy sifat nima deganmiz? Allohga bir narsani inkor qilib sifat berish. Masalan, Alloh farzandi yo'q deyish, inkor qilyapmizmi Allohga? Ana shu salb deyiladi. Inkor tarzidagi isbot. Biz o'tgandek, har qanday salbiy sifatni ortida isbot turadi. Masalan, Alloh zulm qilmaydi desangiz, salbiy sifatmi? Uni ortida nima turadi isbot? Alloh adolatli degan ma'no turadi. Har qanday, mana Alloh hozir bolasi yo'q desa, uni ortida behojat degan ma'no turadi. Ana shunaqangi salbiy sifatlar bir jumlasi isbot qilinyapti. Sami nafi qilinyapti. Sami nima dedik? Nomdoshi yo'q Allohning. Ya'ni ismiga teng keladigani yo'q. Kimdir aytishi mumkin. Aytdi-ku, masalan, bandani ham aziz deb nomlanadi, Allohni ham aziz deb nomlanadi. To'g'rimi? Nimaga endi tengdoshi, nomdoshi yo'q deyapti desa, baribir tengdigani yo'q hech kim. Bu ismdagi tenglik xolos bu. Haqiqat kayfiyatda teng emas. Yoki bandani masalan quli bor deymiz, Allohning ham quli bor deymiz dedi-ku. Bu ham teng degani emas, bu shunchaki nima? Ismdagi, lekin ismni haqiqatdagi tenglik emas. Unga kufu tengdosh, zid, farzand, shirik, valisi, bir hojat, bir muhtojlik sababdan tutgan valisi yo'q deyildi. Kamma tazammanat ba'zi sifatil isbati. Xuddi shuningdek ba'zi isbot sifatlarini ham o'z ichiga oldi. Mulk, hamd, qudrat, kibriyo, taborak degan mana Allohga shunaqangi ham sifatlar. Hal ta'lamu lahu samiyya deganda Shayx Islom rahimahulloh aytdilar, ahli lug'at aytganki, sami degani unga ismiga o'xshash ismga haqli bo'lgan tengdosh degani. Qarang, ismiga o'xshash narsaga haqli bo'lgan tengdosh deyapti. Samiyni shunaqa tafsir qilyapti. Demak, Allohning ismiga teng keladigani yo'q ismda. Yuqol musamiyan yusamih degan, ya'ni uni ismiga teng keladigan nomdosh yo'q. Ana shu Ibn Abbosdan qilingan rivoyat ma'nosi bo'ladi. Hal ta'lamu lahu samiyya deganda shuni nazarda tutilgan. Ya'ni uni bir misli, o'xshashi yo'q degan ma'no. Oyatdagi istifhom inkor deyiladi. Ya'ni biror bir tengdoshni bilurmisiz deb so'roq qo'yapti-yu. Bu so'roq ostida inkor yotadi. Inkor yotadi. Ya'ni tengdosh yo'q degani. Ya'ni unga bir nomdoshni bilmaysiz degan bir ma'no yotadi. Va amma qawluhu va lam yakul lahu kufuwan ahad. Biroq unga tengdosh bo'lmagan degan. Assalom. Xo'p, tengdoshlikdan maqsad unga nomda tengdosh degan. Shu oyatda endi ishorasidan mavzudan chiqib bo'lsa ham ulamolar foyda olgan. Ya'ni bu oyatda Ixlos surasidagi oyatku. Qul huvallohu ahad, Allohu samad, lam yalid va lam yulad. Tug'magan, tug'ilmagan. Keyin oyat davomida nima zikr qilyapti? Va lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya'ni tug'magan, tug'ilmagan deganligidan keyin hech kim unga teng bo'lmagan degan ma'noni zikr qilyapti-yu. Tug'ish, tug'ilish kimning o'rtasida sodir bo'ladi? Er-xotin o'rtasida. To'g'rimi? Shu er-xotinlik ma'nosidan keyin Alloh taolo o'zidan nimani nafi qilyapti? Tenglikni. Birovga hech kimga unga teng bo'lmagan. Shundan ulamolar ishoratun nas usul fiqhda o'qigandik biz. Oyat ishorasidan dalil olgan er-xotinlikda kufu shartligini. Chunki Alloh taolo mana hozir tug'magan, tug'ilmagan deganligida er-xotinligini nafi qilyapti-yu.
Nima uchun er xotin emasda? Chunki hech kimga tengmasda. Er xotin bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Kufu bo'lish kerak. Tengdosh bo'lish kerak. Hech kimga tengmas qanday er xotin bo'ladi? Shundan ulamolar olgan erkak uylanishda o'ziga kufuni talab qilish haqqi bor, tengini. Uylanaversan, hadagi nimaga bo'lsa ham degan gap ketmaydi-da, hadagi o'ziga o'xshaganga uylanish kerak odam. Yoki ayol kishi ham xuddi shunga o'zimga o'xshaganiga tegaman deyish haqqi bor. U irqda ham, nasabda ham, mansabda ham, hammasida. Shu o'ziga o'xshaganiga tegaman deyishga haqqi bor, ya'ni o'sha kufu masalasi deyiladi. Bu nikohda fuqarolar isbot qilgan. Ya'ni nikohda tenglik talab qilinish haqqi bor, ya'ni. Bu ya'ni tengmas odam bir-biriga uylanish mumkin emas degani emas, faqat haqqi bor. Tengdosh talab qilishga, ya'ni. فهذه الآية تنفي عنه سبحانه النذير والشبيه من كل وجه. Mana bu oyat Alloh subhanahu taolodan nafi qilyapti tengi o'xshashligini har tomonda mana. Chunki ahad nafi siyoqidagi nakra deyiladi. Ya'ni walam yakun lahu kufuwan ahad nakra bo'lyapti-yu. Walam yakun manfiymi? Manfi jumla. Nafi jumlasi ya'ni. Ana bu nimani ifoda qiladi? Usul fiqhda aytgandek umumni ifoda qiladi bu. Hech biror kishi unga teng bo'lmagan degan. Hop. Fayammu deyapti. Mana endi usul fiqh o'qigani foydasini mana shuni tushunasizlar. Qachon kitob o'qisangiz iloji yo'q oldingizdan chiqaveradi shu qoidalar mana. Qarang, vaqad vaqa'a nakratun fi siyaqin nafi fayammu deyapti mana. Shu narsani usul fiqh o'qigan bo'lsangiz boshqacha tushunasiz. Bo'lmasa ham tushundingiz deb ketaverasiz, lekin har bir inson to'liq angla olmaydi ya'ni. Vaqad taqaddama al-kalam ala tafsiri surati al-ikhlas. Ikhlos surasining tafsiri haqida biz endi gapirgandik deyapti. O'shanga murojaat qilinsin. O'sha ma'no sharhlanadi. اما قوله فلا تجعلوا لله اندادا الله كبر نسلار ده تنگ خميلر deyilyapti. اندادا degani neddunning jamizlik buning ma'nosi ya'ni unga teng keladigan raqobatchi. Ya'ni tengdosh. Laysa lahu nid wala zid deyiladi shuning uchun. Tengdosh ziddi yo'q uni. Unga ya'ni teng keladigan qarshi turadigan zot yo'q. O'sha zidlari hammasi nafi qilinyapti. وجملة وانتم تعلمون انتم تعلمون جملسه حال حاضر ya'ni bilib turgan hollaringda deganida bilib turgan holatda Allohga bir narsa teng qilmaylar. Bu hali taj'aludagi vavdan hol bo'lyapti, irob tushuntiryapti ya'ni. Ya'ni sizlar bilib turib Allohga bir narsani shirk qilmaylar degan. Shuning uchun masalan shirk aslida inson ich-ichidan his qilsa uni sezadi. Faqat insonning shu qalbi ko'r bo'lib qoladi, sezmay qoladi keyin. Bilib turib Allohga teng qilmaylar deganda maqsad masalan aytamiz-ku, bilib turib deganda atrof muhitga qarasangiz, shu yaratgan narsalarni hammasi yaratilgan narsalar Allohga dalolat qilib turadi. Hada xalqulloh degani u. Butun mahluqotlarda har qanday bittasini misol qiling, Allohning mahluqi. Fa'aruni madza xalaqal ladina min dunihi degan keyin mana. Ko'rsatinglar qani Allohdan boshqa nimani yaratgan degan. Ana shu bilib turib degani. Endi hamma biladiki, yaratgan kim? Alloh. Qani agar boshqa narsa bo'lsa yaratgan ko'rsatsin yaratganini degan. Ana shu bilib turib Allohga teng qilmaydi. Ya'ni idza kuntum ta'lamun annallohu wahdahu allazi khalaqakum va razaqakum. Agar bilsanglar Allohni yolg'iz o'zi sizlarni yaratgan, o'zi sizlarga rizq beryapti, qanday teng qilasizlar boshqani deganida. Mana bu olahalar sizlar uni Allohga teng qilyapsizlar, misl deyapsizlar, tengdosh deyapsizlar, teng qilib qo'ydinglar, ibodatiga haqli qildinglar. Biror narsani yaratmagan bo'lsa, balki u mahluq bo'lsa sizlarga foydaga ham zararga ham molik emas deyapti. Ularda ibodatini tark qilinglar va Alloh subhanahu taologa ibodatni ta'zimni yolg'izlaydilar deyapti. Inson musibat paytida asosan his qiladi ya'ni masalan. Alloh taoloning yolg'iz o'zigina yaratuvchi yoki yolg'iz o'zigina beruvchi ekanligini. Masalan, boshiga balo tushib qolsa, masalan bir yaqiningiz o'lyapti. Inson dod voy qiladi, tabibga chopadi, unga chopadi, bunga chopadi, oxiri Allohga qo'lini ko'tarib duo qilib yig'lab chiqtay boshlaydi. Oxirida ya'ni. Shunda demak tushunib yetadiki, inson o'zi kim? Hamma narsani boshqaruvchi zot Alloh. Boshqa odam yo'q, iloji yo'q. Eng borta qilgan holat o'sha Allohga borta qiladi. Shuning uchun ham summa ila robbina oyatda aytdiki, ya'ni qaytish Allohga dedi. Va anna ila robbika ruj'a degan. Qaytish kimga? Allohga borib aylanib o'rgilib kimga taqalasiz? Allohga taqalasiz. Shuning uchun oldindan borib taqalavering, foydasi yo'q boshqaga yurib yurgan. Masalan, hozir odamlar shunday-ku mana. Kelar odamlar, bir kasal bor deydi, o'qit degan bo'lmadi deydi. Haraga davolat degan bo'lmadi deydi. Hamma narsa qildik bo'lmadi, endi duo qilinglar deydi. Oxiri shunga borib taqaldik deydi. Nimaga birdan avvaldan duo qilsa bo'lmaydimi ya'ni? Qiziqda odamlar ya'ni. Oxiri haligi chorasizlikdan Allohga borib taqaladi-da.
aslida qaytish avvaldan Allohga bo'lish kerak o'zi. Avvaldan, azaldan, birinchidan Allohga qaytishligi kerak ekan. Shuni aytayapti-da, antum ta'lamun, bilasizlar degan mana. Malik bor bosh devorga urilganda biladi, lekin o'sha oldindan bilinglar degan. Ammo qawluhu va minan nasi man yattakhidu degani bu Alloh tomonidan xabar bo'layapti. Mushriklar haqida xabar qilyapti. Mushriklar olahalarini yaxshi ko'radi. Allohni yaxshi ko'rganchalik mana. Ya'ni muhabbatdan unga teng qilib qo'yishadi. Bu muhabbatdagi shirk. Biz aqidada o'qidik-ku, islom buzuvchi amallarda. Ya'ni muhabbatda inson shirk keltiradi Allohga gohida, ya'ni. Vallazina amanu ashaddu hubban lillah. Iymon keltirganlar esa muhabbati Allohga qattiq bo'lishi kerak. Ya'ni mushriklar olahasini yaxshi ko'rgandan ham qattiq yaxshi ko'rish kerak. Chunki ular muhabbatni Allohga xolis qilyapti. Yolg'iz Allohgagina muhabbat beryapti. Ammo mushriklarning muhabbati esa olahalariga bo'lyapti, ularda tarqoq. Iloji yo'q, tarqoq. Inson ya'ni muhabbati qanchalik tarqoq bo'lsa, shunchalik zaiflashadi. Masalan, Makka mushriklarining 360 ta loha bormidi? Demak, bir insonda bo'lishi mumkin bo'lgan muhabbat nechiga taqsimlanadi ularda? Olahasiga nisbatan 360 ga taqsimlanadi. Bitta olahani qancha yaxshi ko'radisiz, 360 dan 1% yaxshi ko'radi. Endi mu'minlarda muhabbati esa o'sha 360 ta hammasi Allohgami, undan boshqasi ham? Ana shunchidan nima degan? Vallazina amanu ashaddu hubban lillah degan. Iymon keltirganlar muhabbat qattiqroq degan. Endi islomda farzand ko'p bo'lishligi va o'sha xotin ko'p bo'lishligini ham foydasi shunda. Iloji yo'q, o'sha muhabbat taqsimlanadida odam haliga qul bo'lib qolmaydi bitta farzandga, bitta xotinga. Masalan, ko'p ko'paytirishga undalinganligining sababida odam haliga qul bo'lib qolmaydi. Bo'lmasam, masalan, hozir bor yo'q bir dona bolasi bor odam, shu bitta bolasini ushlab oling. O'sha odamni siz o'zingizga qul qilib olsangiz bo'ladi. Bir dona bori shuda uni chunki. O'sha bitta farzandi shu uni o'zi, dunyosi shu uni. Agar siz shuni olib olsangiz, sizga qul bo'lib beradi endi oling kerak bo'lsa. Xohlagan yo'liga yurg'izadi sizni. Xohlagan kuyiga soladi. Endi bitta odam 40 ta farzand bo'libdi, yo'qolib qolsa ham bilmaydi. O'lib qolsa ham o'libdi deb qo'yaveradi endi. Shunaqa-da ya'ni. To'rtta xotini bor bitta odam. Bittasi ketib qolsa, talog'ini bersa ham dunyo uzilib yerga tushib, shu bilan endi hali odam g'amga botib, yo'lini yo'qotib qo'ymaydi-da. Muhabbat qanchalik taqsimlansa nima bo'ladi? Shunchalik hali odam o'zini hali haqiqatini ko'ra biladi-da. Mushriklarda mana shuning uchun zaiflik tomoni shunda. 80 ta ilohga bo'linib ketgan muhabbati shuning uchun hali jang payti bo'lsa yoki bir musibat payti kelsa qochib qoladi. Turib bera olmaydi. Chunki muhabbat zaifda taqsimlanib ketgan, ya'ni. Endi bu mu'minlikdagi bu muhabbat shunchaki bu mana aytilayotgandek davom emasdi. Agar shu haqiqatdan biz ham masalan vallazina amanu ashaddu hubban lillah dedi. Bitta Allohga desak-da, lekin shu ko'rinmasa, bilingki taqsimlanib ketgan bo'ladi muhabbatingiz. Masalan, iymon keltirganlar Allohga muhabbati hammasidan qattiq bo'ladi degandan keyin, lekin shunga qaramasdan hali Allohning amri turganda boshqa narsalarda muhabbat qilib qo'yaversa inson, bilingki, mushriklardagi taqsimlangandek sizga muhabbat taqsimlanib ketgan. Faqat endi bu shirk darajasiga bormagan bo'lsa ham, lekin taqsimlangan. Bolagami, xotingami, Allohnikidan ko'ra teng yoki undan kamroq bo'lsa ham, ko'p taqsimlanib qo'ygan, shuning uchun Allohning muhabbatini inson ustun qo'yolmay qoladi, ya'ni. Min hubbil mushrikina li alihatihim deyapti. Li'annahum akhlasu lahul hub, iymon keltirganlar Allohga xolis muhabbat qiladi, uni yolg'izlaydi, ammo mushriklarning muhabbati esa olahalariga tarqalgan deyapti. Muvazza. Muvazza'un baynaha deyapti. O'tasi tarqalgan. Wala shakka anna al-hubba idha kana li jihatin wahidatin kana amkana wa aqwa. Muhabbat bir jihatga bo'lsa shuncha mumkin, shuncha quvvatli bo'ladi. Bir jihatga bo'lsa shunchalik quvvatli bo'ladi. Va qila al-ma'na, ba'zilar aytganki buning ma'nosi ular olahalarini yaxshi ko'radi, mu'minlar Allohni bo'lgan Allohga bo'lgan muhabbati chalik degan ekan ba'zilar. Ya'ni ular ham o'zini aslida mu'minlar Allohni yaxshi ko'rganchalik yaxshi ko'rishadi. Ammo iymon keltirganlar esa Allohga bo'lgan muhabbatlari ularda qattiqdir, kofirlarda bunaqangi tengdoshlariga qilgan muhabbatlardan degan. Vallohu alam, ana shunda to'xtaymiz inshaalloh.